Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar har doimgidek Euroo'zbu futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar, transfer yangiliklari, Superligamiz va legionerlarimiz haqidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Qo'qon 1912-da nima gaplar? Baxtiyor Ashurmatov boshchiligidagi Qo'qon 1912 jamoasi bugun Qo'qon shahrida yangi yildagi ilk o'quv yig'in mashg'ulotlarini boshladi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Qo'qondagi markaziy stadionda bo'lib o'tgan mashg'ulotlarda jami 20 nafar futbolchi ishtirok etdi. Darvozabonlar ilk kundan to'liq tarkibda shug'ullanishdi. Xurshid Xo'jayev, Muzaffar Abdullayev va Islom Abdullayev yangi yilning dastlabki kunlaridanoq yaxshi sport formasida ekanliklari ko'rinib turibdi. Murabbiylar shtabi o'tgan yilgi tarkibning asosiy qismini saqlab qolish hamda ayrim chiziqlarga yangi futbolchilar jalb qilishni maqsad qilgan. Mashg'ulotlarda jamoa tarkibida yangi qo'shilgan Bilolxon Toshmirzayev ham ishtirok etdi. Shuningdek, yoshlar tarkibidan bir nechta iqtidorli futbolchilar asosiy jamoa mashg'ulotlarga jalb qilingan. Mo'min Meliyev, Oybek Rustamov ertaga mashg'ulotlarga qo'shilishadi. Tarkibga yangi futbolchilar kelib qo'shilishi kutilmoqda. Murabbiylar shtabi bir nechta yangi nomlarni jamoa ko'rigida taklif qilishgan. Ularni yig'in davomida sizlarga tanishtirib boramiz. Jamoa yetakchilari Murod Xolmuhammedov va Aleksandr Mirzlyakov mashg'ulotlarga biroz keyinroq kelishadi. Ertadan mashg'ulotlar ikki mahal bo'lib o'tadi. Dastlabki yig'inda asosan futbolchilarning jismoniy holatlarini yaxshilashga qaratilgan mashg'ulotlarga ko'proq urg'u beriladi. Rasman Muhammad Anas Hasanov Qo'qon 1912 bilan xayrlashdi va Lokomotivga ko'chib o'tdi. Qo'qon futboli tarbiyalanuvchisi bo'lgan Muhammad Anas Hasanov jamoa bilan shartnomasi yakuniga yetganligi sababli o'zini boshqa klubda sinab ko'rishni ixtiyor qildi. Ta'kidlash lozimki, jamoamiz rahbariyati hamda murabbiylar shtabi futbolchini olib qolish uchun barcha harakatlarni amalga oshirishdi. Iqtidorli yarim himoyachimizga Toshkentning Lokomotiv klubidan har tomonlama manfaatli taklif bo'ldi. Muhammad Anas yangi futbol mavsumini temir yo'lchilar safida boshlashga qaror qildi. Muhammad Anas Hasanov 2015 yildan buyon jamoamizning o'rinbosarlar va asosiy tarkibida ko'plab yaxshi o'yinlar o'tkazdi. O'rinbosarlar tarkibida Muhsin Nizomiddinov qo'l ostida O'zbekiston birinchiligining bronza medallarini qo'lga kiritgan. Hasanov o'tgan mavsum Ashurmatov murabbiyligida o'zining eng yorqin mavsumini o'tkazdi. 1996 yilda tug'ilgan futbolchi o'tgan mavsum jamoamiz safida 26 uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 5 marta ishg'ol qildi hamda 3 golli pasni amalga oshirdi. Lutfulla Turayev Neftchiga o'tyapti. 3 yil mobaynida bunyodkor sharafini himoya qilgan tajribali futbolchi Lutfulla Turayev katta ehtimol bilan klubni tark etmoqda. Yaqinda uning o'zi bilan suhbatlashgan chog'imizda Neftchidan tushgan taklif haqida so'ragandik. O'shanda futbolchi hali hech nima ma'lum emasligi haqida javob qaytargandi. So'nggi paytlarda Neftchi klubi Turayev bilan faol muzokaralarni olib bormoqda va shu kunlarda futbolchining farg'onaliklar bilan kelishuvi amalga oshishi kutilyapti. Buning ustiga yaqinda bunyodkor ustozi Shuhrat Maqsudov ham Lutfullaning Neftchiga o'tayotgani haqida gapirgandi. Neftchi yana bir transferni e'lon qildi. Yangi mavsumga tarkibni shakllantirish borasida seleksiya ishlarini olib borayotgan Neftchi murabbiylar shtabi bugun navbatdagi transferni amalga oshirishdi. Faoliyat davomida bunyodkor, Qizilqum, Andijon va Turon kabi klublarda to'p tepgan tajribali yarim himoyachi Sunnatullo Abdullajonov farg'onaliklar bilan rasmiy shartnomaga imzo chekdi. Ma'lumot uchun Abdullajonov o'tgan mavsum 22 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urgan hamda 1 ta golga assistentlik qilgan. Navbahor lagerdan daraklar. Xabaringiz bor, yangi yil munosabati bilan navbahor a'zolari qisqa muddatli ta'tilga chiqishgandi. Jamoa a'zolari bugundan mamlakatimiz poytaxti Toshkentda yig'ilib, Samvel Babayan boshchiligidagi murabbiylar shtabi qo'l ostida JAR stadioni maydonida mashg'ulot o'tkazishdi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Lochilar ertaga ham mazkur o'yingohda mashg'ulot o'tkazib, so'ngra tibbiy ko'rikdan o'tishadi va 6-yanvar kuni Turkiyaning Antalya shahriga jo'nab ketishadi. Lochillarning Antaliyadagi o'quv mashg'ulot yig'inida tarkibga yangi futbolchilarning qo'shilishi, shuningdek, bir qator o'rtoqlik uchrashuvlari o'tkazish rejalashtirilgan. Navbahor hujumchisi bilan shartnomani uzaytirdi. O'tgan mavsumning davralar oralig'ida jamoamiz tarkibiga qo'shilgan 20 yoshli mahoratli hujumchi Ibrohim G'anixonov Navbahor klubi bilan tuzilgan shartnoma muddatini uzaytirdi. Endi u 2022 yilgi mavsumda lochillar sharafini himoya qiladi.
Eslatib o'tamiz, G'anixonov 2021-yilgi mavsumda Nabohor tarkibida Coca-Cola Superliga bahslarida 13 ta bahsda maydonga tushib, 341 daqiqa to'p tepgan va bitta gol urib, yana bitta golga assistentlik qilgan. Marat Bikmayev faoliyatini qaysi jamoada davom ettirishni bilasizmi? 1-yanvar kuni 36 yoshini qarshilagan tajribali hujumchi Marat Bikmayev yangi mavsumni boshqa klubda davom ettirishi oldindan ma'lum edi. Boisi uning Lokomotiv bilan tuzgan shartnomasi yakuniga yetgan sababli ushbu klubni tark etgani haqida ilgari xabar berib o'tgandik. O'tgan vaqt mobaynida Bikmayevga bir qancha takliflar kelib tushdi. Bizga ma'lum bo'lishicha yakunda u Jizzaxning Sug'diyona klubini tanladi. Bosh murabbiy Ulug'bek Baqoyev futbolchiga katta ishonch bilan qarayapti. Tomonlar deyarli kelishuvga erishishgan, faqat shartnomaga imzo chekish qolgan xolos. Marat yangi jamoasiga qo'shilishga ham ulgurdi. Eslatib o'tamiz, o'tgan mavsumda Bikmayev Superligada Lokoning 11 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi. Shuningdek, kubok bahslarida 2 ta uchrashuvda qatnashib, bitta golga mualliflik qildi. Shota Arveladze Hull City bilan shartnoma imzolash arafasida. Gruziyalik taniqli murabbiy Shota Arveladze 2020-yil Paxtakorni tark etgandan beri biror bir klubni qabul qilib olgani yo'q. Holbuki uning xizmatiga katta qiziqish bilan qarayotgan klublar bisyor. O'tgan yilning oxirgi oylarida esa Arveladzening Angliya chempionatida ish boshlashi mumkinligi borasida xabarlar tarqalgani yodingizda bo'lsa kerak. Aniqrog'i unga championship ishtirokchisi Hull City klubi bosh murabbiylik qilish bo'yicha ish taklif qilgandi. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganda klub va murabbiy o'rtasida muzokaralar juda ijobiy tarzda kechmoqda. Ayni paytda Tbilisida bo'lib turgan Shota Yustinovich bu masala yuzasidan ma'lum qilishicha Hull City unga shartnoma taklif qilgan va hozirda uni imzolash arafasida ekanini qo'shimcha qildi. Shuningdek, murabbiy Angliyada ishlash imkonini beruvchi viza yuborilishini kutayotgani ham aytib o'tdi. Ayni paytda Hull City'ni irlandiyalik 42 yoshli Grant McCann boshqarib turibdi. Bu klub 24 ta ishtirokchi orasida turnir jadvalida 23 ochko bilan 19-chi o'rinda boryapti. Alex Zateyev boshqa klubda to'p suradi. Janubiy Koreya chempionatida o'tgan mavsumni yuqori notada tugatgan legionerimiz Alex Zateyev Chonnam Dragonsni tark etgani ma'lum bo'ldi. Bu xususda klub matbuot xizmati xabar tarqatdi. Unda yozilishicha, jamoadagi 9 nafar futbolchining shartnomalari 2021-yil 31-dekabr kuni nihoyasiga yetgan. Shu sababli tomonlar o'zaro do'stona munosabatda xayrlashishgan. Chonnam Dragons klubida ketgan barcha o'yinchilar qatori Zateyevga ham samarali hamkorlik uchun minnatdorchilik bildirilgan. Alek ushbu klub safida 2020 va 2021-yilgi mavsumlarini o'tkazdi va o'tgan yili Janubiy Koreya kubogini qo'lga kiritilishida hamyurtimiz finaldagi goli bilan katta yordam berdi. Futbolchi yaqinda bergan intervyusida oldida 4 ta qiziqarli taklif borligi haqida aytgan. Shunday ekan, voqealar rivojini kanalimizda kuzatishingiz mumkin. Ikki hamyurtimiz Osiyoning 20 yoshgacha bo'lgan futbolchilaridan iborat yil ramziy jamoasidan o'rin oldi. Futbol tarixi va statistikasi xalqaro federatsiyasi EFFHS Osiyoning 20 yoshgacha bo'lgan futbolchilaridan iborat yil ramziy jamoasini tuzdi. Quvonarlisi undan Nasaf darvozaboni Abduvohid Ne'matov hamda hozirda Nijniy Novgorod klubi sharafini himoya qilayotgan Ibrohim Xalil Yo'ldoshev ham o'rin olgan. Aziz do'stlar, hozircha yangiliklar shulardan iborat edi. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.